Salom o'quvchilar. Matematika darsimizni boshlaymiz. Darsimizning mavzusi pul, tenge, chaqalar. Bugun darsda biz 1 tengelik, 2 tengelik, 5 tengelik, 10 tengelik, 20 tengelik monetalar bilan to'lam yasashni, ortiq, kam, teng, shuncha, bir necha birliklarga ortiq, kam, uzun, qisqa, arzon, qimmat tushunchalarini qo'llanishni o'rganamiz. Rasmlarni diqqat bilan kuzating. Rasmda qayer tasvirlangan? To'g'ri, do'kon tasvirlangan. Do'kondan biz nimalarni xarid qilamiz? To'g'ri, bolajonlar, do'kondan biz oziq-ovqatlar, kiyim-kechaklar, kundalik hayotdagi kerakli narsalarni xarid qilamiz. Bolalar, xarid qilish uchun bizga nima kerak? Barakalla bolajonlar. Xarid qilish uchun bizga pul kerak. Demak, bugungi o'tadigan mavzuyimiz pul, tenge, chaqalar haqida. Hozir sizlar yangi mavzuni to'liq tushunish uchun video lavha tomosha qilasiz. Turli zotlar kerak. Ularning bir qatarin dukendlardan, darixonalardan және сауда үйлерінен сатып аламыз. Сатып алу ол өз ақшаңды дүкендегі заттарға айырбастап алу. Қазақстан Республикасының ұлттық валютасы теңге, ақша қағаз және металл болады. Қағаз ақшаларды купюралар, ал металл ақшаны монеталар деп атайды. Біз бүгін металл ақшалар, монеталар жайлы айтамыз. Біздің мемлекетімізде 1, 2, 5, 10, 20, 50 және 100 теңгелік металл монеталар бар. Монетаның құны номиналы деп аталады. Номинал неғұрлым жоғары болса, монета соғұрлым құнды болады. Демек, қазақстандық ең құнды монета 100 теңге. Саудаға байланысты есептер шығарғанда, артық, кем ұғымдарының орнына арзан, қымбат ұғымдары қолданылады. Мәселен, өшіргіш 100 теңге тұрса, қарындаш 40 теңге тұрады. Қарындашқа қарағанда, өшіргіш неше теңге қымбат? Өшіргіштің қарындаштан неше теңге қымбат екенін анықтау үшін 100 теңгеден 40 теңгені азайту керек. Демек, өшіргіш қарындаштан 60 теңге қымбат. Есте сақта, теңге сөзі қысқартылып, былай жазылады. Демек, пул ярдамыда түрлі қаражатларны толаш мүмкін. Қаражатларны толаш үшін есе, metal pullar chaqalardan foydalaniladi. O'quvchilar, siz bilasizmi? Pul so'zi o'zbek tilida pul, qozoq tilida aqsha, rus tilida dengi, ingliz tilida money deb ataladi. O'quvchilar, endi sizlarga topshiriq. Rasmlarga qarab misol tuzing. Kataklardagi tengelarning qiymatini topish uchun hammasini qo'shib chiqamiz. A topshirig'ida birinchi katakda 1 tengelikdan 2tasi bo'lgani uchun 2 tenge. Ikkinchi katakda 1 tengelikdan 3tasi bo'lgani uchun 3 tenge. Uchinchi katakda 1 tengelikdan 1tasi bo'lgani uchun 1 tenge. Jami 6 tenge bo'ladi. Natijada 2 tenge, 3 tenge va 1 tengelarning yig'indisi 6 tenge bo'ladi. B topshirig'ini ham
Xuddi shunday bajaring. O'quvchilar, siz rasm asosida misollar tuza olasiz. Yig'indining qiymatini topa olasiz. Endi daftarimizni ochib, bugungi sanani yozamiz. Husnixat mashqlarini o'tkazish uchun 1 va 2 sonlarini chiroyli qilib yozib chiqamiz. O'quvchilar, shuni unutmangki, raqamlarni katak ichiga yozganda to'ldirib chiroyli qilib yozish kerak. Raqamlarni daftarga yozayotganda gavdamizni tik tutib o'tirib yozishimiz kerak. Barakalla bolalar. Endi birinchi misolni bajaramiz. Rasmlarga qarab tenglik va tengsizliklar tuzamiz. Birinchi ustundagi birinchi hamyonda 5 tenge. İkinci ustunning birinchi hamyonida 10 tenge. Siz 5 tenge bilan 10 tengeni taqqoslaysiz. Va qolganlarini ham xuddi shunday bajarib daftarga yozing. O'quvchilar, siz raqamlarni chiroyli yoza olasiz. Rasmlarga qarab tengelarni taqqoslay olasiz. O'quvchilar, endi o'ylan top o'yinini o'ynaymiz. Mana shu rasmdagi chaqalar qancha ekanini topishimiz kerak. Birinchi, 10 tengeni hosil qilish uchun qancha 2 tengelik chaqa kerak bo'ladi? İkinci, 20 tengeni hosil qilish uchun qancha 10 tengelik chaqa kerak bo'ladi? Uchinchi, 20 tengeni hosil qilish uchun qancha 5 tengelik chaqa kerak bo'ladi? Barakalla bolalar. Siz savollarga to'g'ri javob berdingiz va nechta chaqa kerak bo'lishini to'g'ri topdingiz. Birinchisida 5 ta chaqa kerak, ikkinchisida 2 ta chaqa kerak, uchinchisida esa 4 ta chaqa kerak. Barakalla bolajonlar. Endi daftarimizga ikkinchi masalani bajaramiz va yozamiz. İkinci masalada shartimizda daftar 30 tenge turar ekan. Rangli qalam esa 60 tenge turar ekan. Bolalar, mana shu o'quv qurollarini sotib olish uchun hammasi qancha tenge sarflanadi? Ha, bolajonlar, to'g'ri aytasiz. 90 tenge. Siz shu 90 tengani qanday hosil qildingiz? Demak, narsalarning bahosining qiymatini, ya'ni hammasini topish uchun qo'shish amalidan foydalanamiz. Bolalar, mana shu masalaning yechimini ham daftarimizga yozib qo'yamiz. Bugungi darsimizga faol qatnashganlaringiz uchun rahmat. Darsimiz tamom.